Assalomu alaykum, aziz obunachilar, qadrli vatandoshlar. Mana bugun Toshkent viloyati, Bekobod tumani, Xos qishlog'ini o'rtasida svetoforda turibmiz. Goldfinch bog'chasini, bolalar bog'chasini yonida. Shu yerda оптом taxta, yog'och, стропила, mana bunaqa bruslar sotiladigan joyiga keldik. 7-8 metrlik yog'ochlar, mana ikkinchi etajga tomga bo'laveradigan bu yoqda bruslar bor ekan. Kelaverasizlar mana shu yerga. Mana har xil turdagi yog'ochlar deysizmi, mana bunaqa 6-7 metrlik polvon yog'ochlar deysizmi, kaltaroq yog'ochchalar. Mana bu yoqda azizlar, arzon garov рейка lar, bruschalar, kalta kalta перемычка ga, mana bunaqa перемычка ga zo'r zo'r bruslar. Endi arzon narxlarda kelib turib, xohlaganlaringizni tanlab, xarid qilib ketishlaringiz mumkin. Hozir kechqurun yuk kelgan ekan. Bu yerda mana vassalar yotibdi, vassalar. Bu yoqda mana 4 metrlik yog'ochlar, рейка larni aytdik. Bu yoqda mana o'sha kuni kechqurun nima qiluvdik. Hozir mana 4 metrlik 55 mingdan ekan mana bular. Mana misol uchun 4 metrlik 50 mingdan, 55 mingdan, qalin ingichkaligiga qarab. Mana shu yog'ochlar 4 metrlik keladi, 50 ming so'mdan ekan mana shular. Mana ingichkalari har xil, qanaqasidan kerak bo'lsa. Mana uzun uzun 4 metrlik bu yerda nimalar ham bor, vassaliklar ham bor, azizlar, 4 metrlik. Mana bu yerda 3 metrliklari bor, arzon narxlarda ekan. Kelib xarid qilib olib ketsangiz bo'ladi. Birinchi etajga yog'ochlar, mana to'sinlar. Mana bunaqa uzun uzun ingichka yog'ochlari ham bor ekan, uzun uzun 6-7 metr keladigan, 6 metr bo'lsa kerak bular. Mana shular uzunlari har xil. Kelaversalar, aziz gruppadoshlar, kelaversalar, aziz obunachilar. Mana turli tuman yog'ochlar hammasidan bor. Mana bunaqa polvon yog'ochlar deysizmi, boshqasi deysizmi, vassalar har xildan bor, aziz gruppadoshlar, aziz obunachilar. Mana murojaat uchun telefon raqamlarimiz 94 882 44 66 raqamiga murojaat qilishlaringiz mumkin, murojaat qilishlaringiz mumkin. Mana bu yerda стропила lar kerakmi sizga, hammasidan bor. Mana ikkinchi etajga 6 metr, 7 metr, 8 metrlik yog'ochlar mana bu yerda. Kelaverasizlar Toshkent viloyati, Bekobod tumani, Xos qishlog'iga. Bekobod tuman, Toshkent viloyati bo'yicha eng arzon joy shu yerda bo'ladi. Salomat bo'lasizlar, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang.